Mana shu tamojniydan Allohga qasam, birorta inson pasportsiz o'ta olmaydi. Yo yoqqa yo buyoqqa o'ta olmaydi. To'g'rimi? Namozsiz qaysi jannatga kirmoqchisiz? Qaysi jannatga kirmoqchimiz? Qani ayting, qaysi eshigidan kirmoqchimiz? Namozsiz. Mana shu dunyodagi tamojniydan o'ta olmagan inson oxiratdagi pilsirotdan qanaqa o'tmoqchi bu? Namoz jannatni kaliti deb turibdilar janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Bugun shu kalit cho'ntagimizdami yo'qmi? Hozir bormi cho'ntagimizda? Biz ham nima ibodat qilaymiz? Hozir 200 ming so'm ihson qilmoqchiman. Nima qilaymiz? Masjidga olib chiqib beraymikin? Yo qo'shnimi qizi eri o'lib qolib, adegilar noinsoflar qaramasdan 3ta bolasini jo'natib oldi. Shu yetimlarga beraymikin? Ana o'sha yerda ilm nima degani desa, ro'parasidagi 50-ta, 60-ta, 100-lab turgan ibodatlarni ichidan zo'rini tanlab ajrata bilishdi ilm deydi. Ilmsizligimiz natijasi biz nima qilyapmiz? Pulni noo'rin joyga sarflayapmiz. Turmushga chiqqan opamiz kasal, lichiniy olgani puli yo'q, pochchamiz kambag'al, biz uyda o'lgan dadamizga ehson qilyapmiz. Qo'y oldim 3 millionga. 150 ta odam keldi. Bu deganim de, grub hisoblasa 10 million pul ketdi. O'sha 10 millionni opangga ber, dadingni ruhi shod bo'ladi sandan. Ana o'sha ilmsizlik uchun shu ishni qilyapti. Agar ilmlik tushungan bo'lganda, to'xta, mana shu 10 senga birodar mehri, vafosi, ixlosi bor bo'lgan bitta birodar yoningda turishi Allohning bergan katta marhamatlaridan. Yoningizda bitta birodar bor, mehri bor sizga, shafqati bor, ixlosi bor, vafosi bor, qalbi sizga nisbatan toza. O'shunaqa oynadanchi bitta bo'lsa hayot zo'r bo'ladi. Bormi shunaqa odamingiz? So'rang o'zingizdan. Har qanday siringizni ishonib ayta olasiz. Aniq bilasiz, sotib qo'ymaydi. Aniq bilasiz, sizni tashvishingizni, g'amingizni qiladi. Bormi shunaqa odam? Qiyomat kunida hamma qo'rqib, ahvoli nima bo'lishligini bilmay, xavotirda turgan paytida Alloh taolo aytadi: "Men uchun bir-birini yaxshi ko'rganlar qani?" deydi. "Men uchun bir-birini yaxshi ko'rganlar qani?" Hech qanday soya bo'lmaydigan bugungi kunda o'zimni soyam bilan soyalantiraman dedi. Bu ulug' martaba. Bu katta narsa. Demak, bunga olib boradigan yo'l ham oson bo'lmaydi. Shu telefon kimidir jannatga olib kirishi mumkin. Shu telefon kimidir do'zaxga olib kirishi mumkin. Nima? Telefonda jannatga, do'zaxga nima daxli bor desiz? Hozir telefon bizni bevosita hayotimizda eng katta bir muhim o'rinni egalladi. Telefonda alo deb kim bilan gaplashyapsiz? Ha, xolam bilan jannatga olib borasiz. Lekin alo deb bitta xurliq olib bilan gaplashyapsiz, u do'zaxga olib kiradi. Telegramda qana gruppalaringiz bor? Ha, yaxshi. Islomimiz bor, muslimimiz bor, mehrobimiz bor. O'sha kanallardan foydalanib amal qilgan bo'lsangiz, sizni o'sha kanallar jannatga olib kiradi. Lekin bunday gruppalar bor, kirsangiz oldi qochdi, palon bo'pti, pukun bo'pti. De o'yling, sizga nima, menga nima? Biror joyda pokin narsa bo'lgan bo'lsa, shuni bilib nimaga qiziqasiz? Nimaga erishamiz? Peshinga kirganimizda bir yigit yig'lab, 3ta qizim bor qor aka, o'g'il farzand talabidaman, duo qiling. Oshna oynadimmi, malomatidan to'yib ketdim, deyapti. To'yib ketdim, menga bir o'g'il farzand bersin, yashashdan to'ydim, deyapti. Endi o'shani oshna og'aylar kulyaptida uni ustidan san 3ta qizni tug'dirib qo'yding falan. Xuddi u o'g'illik bo'lgan bo'lsa, u aqlliligi uchun, farosatliligi uchun, boyligi uchun xuddi bir joydan sotib olib kelgan bu o'g'illi. Bu pul yetmay qolgan qizga, o'g'ilga pul yetmay qolgan, aqli yetmay qolganday. Nechun o'g'lim yo'q deb bo'larsan g'amgin, birodar Allohga shukrlar qilgin. Shuni ham bermasa nima qilarding, haqiqiy kulfatni shunda ko'rarding, deydi. Necha yildan beri o'ylanib farzand ko'rmayotganlardan so'ray bu qizni qadrini. Eng yaxshisi, eng barakotligi eriga yuk qo'ymaydigani, erini toqatidan oshgan narsani talab qilmaydigani, kamchiqimroq bo'lgan ayol. Albatta bu darslarni muslima opalarimiz eshitishadi va xususan shularga atab tayinlangan darslar. Ayol kishi erni yarmi, oilani ustuni. Agar erkak kishining yarmi bo'lgan ayol dindor bo'lsa, hayotiga rozi bo'lsa, qanoatlansa, er taqvoda yurish oson bo'ladi.
اگر تسکرسه بسه چی؟ بنا که تقوی دار ایال برادرلر اینه گناه مسیحیت که بیرمیده مجبور کمیده پالانچه دقیقه یقی برسن پالانچه دقیقه اشیخه برسن دمیده اینه حرام که ترت قویمیده جنه جنه It's all I ever wish for This life is not eternal But Liverpool'da Mane degan bir musulman futbol o'ynaydi. Bilasizlar, Salah degani bor musulmon. Hozir nimaga keltirganimni bilasizlar. Shu Mane hayotini aytib beradi. Afrikada bir kambag'al bola bo'lgan. Oyoq kiyimi bo'lmagan, kiyadigan oyoq kiyimi bo'lmagan. Yeydigan narsamiz bo'lmagan. Shunaqa bir qashshoqlikda yashagan. Lekin Alloh omadini berib shu futbolchi bo'lib o'sha bir Afrikadagi joydan Angliyaga kelib bir qimmat futbol komandasiga tushib, hozir eng zo'r o'yinchisi shu hujumchisi. Million pul oladi. Savol berishibdi. Ana palonchi futbolchi million oladi, ikkita samolyoti bor, falonni tillodan soati bor, falonni qasri bor, sizningiz bor desa, menga samolyot ham kerak emas, soat ham kerak emas, qasr ham kerak emas. Menga berilayotgan dunyo Xudodan bir kun to'xtaydi. Shu amonat berilgan dunyoni men faqat yetim yesirga, faqirlarga, miskinlarga tarqatyapman. Maktablar qurib beribdi. Qarang, maktablar yo'q ekan qishloqda. Maktablar qurib beribdi, uylar va qashoqlar uchun taom. Xudo belimizga 1 santimetr ham bo'lmagan grijani berib qo'yadi, bitta joyda yozilib yotamiz. Unutmang. Yo bo'lsa bitta insult qilib qo'yadi, issiqda dalinasi ko'tarib, miyasiga qon quyilib deydi, xolos shu. Insult bo'lib yotamiz, xotin garshoyda olib keldi. Buni ham gapiramaymiz. Insult odam ko'proq gapiralmaydi. Shuning uchun hayotga jiddiyroq qaraylik. Hayotga bepisandlik bilan qaramaylik, akalar, ukalar. Jiddiy qaraylik, ota-onani qadriga yetaylik. Mana onasi o'lgan, dadasi o'lgan, jiddiy ichimizda bor kimdir. O'zimiz onamiz o'tganlar. Bo'ldi o'sha inson uchun ona degan lug'at o'chdi, tugadi u uchun. Dadasi o'lgan odam uchun dada degan lug'at tugadi, kimdir aka, tog'a, amma xola deyishimiz mumkin. Xotinimiz o'lsa bitta xotinsa yana xotin deyishimiz mumkin. Lekin shu banda xos shart sharoit. Nima u desa, yetim bo'lish ekan birodarlar. Mana shu ulug'larimizda ko'pchiligi otasi yo'q, yetim bo'lgan. Nima uchun ulardan chiqadi desa, ertaroq katta bo'lgan ular. Ertaroq mas'uliyat tushgan ustiga. Erkinligi qo'lida bo'lgan. Qarorlarni qabul qilishni yoshligidan yelkasiga tushgan. Ertaroq ulg'aygan. Otasining hisobidan kun kechirmagan. Hamma muammosini otasi hal qilib bermagan. Ertaroq mas'uliyat yelkasiga tushgan, ertaroq katta bo'lgan. Bu degani otasi bor, farzandlar ulug'likka yetisha olmaydi degani emas. Lekin otasi yo'q. Farzandlarni bo'yiga ketayotgandek ertaroq hayot yelkasiga yuk qo'ygan bo'ladi. Chunki otasi bor farzandlar ham o'g'il otasi hal qiladi. Nima kiyishini ham u hal qiladi, qayerda o'qishini ham otasi hal qiladi, har qanday muammosini hal qilib beradi-da, erkinligi yo'q. Tushunarlimi? Shu xos sharoit deganda yetimlikni tushunamiz. Imom Buxoriyda ham otasi o'lib ketgan ekanlar yoshligida. O'lgandan keyin hamma so'roq-savol qilinib bo'ladi. Azoblanadiganlar azoblanadi. Va biz bilishimiz kerakki, kimiki bu dunyoda Allohga iymon keltirgan bo'lsa-ki, La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan bo'lsa-ki, kim Allohdan o'zga iloh yo'q, faqat yolg'iz Alloh deb bunda mustahkam turgan bo'lsa, albatta u jannatga kiradi. Gunohlari uchun ma'lum bir azoblarni olar. Alloh xohlasa kimlardir gunohlarini kechirib yuboradi. Bu Allohning irodasida. Shirk va kufrdan o'zimizni saqlagan holda boshqa gunohlarimiz uchun tavba tazarru qilib, istig'forlar aytib Allohdan rahmatidan umid qilib jannatga kiramiz. Jannatga azizlar bizni faqat Allohning rahmati olib kiradi. Mana shu Allohning rahmatini umid qilamiz. Hamma hisob-kitoblardan o'tib bo'lgandan keyin Kavsar suvidan ham ichib seroblar bo'lamiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning o'zlarini qo'llaridan kim aytdi er tillotdan javob berish kerak degan narsa. Erim qattiq qo'l. Dugonalarim bilan osh yirdim men restoranlarda. Shunga ruxsat bermayapti. Bu qattiq qo'l emas, bu erkak bu. Bu o'g'li bola bu. Bu iymoni bor buni. Ko'ryapsiz biz osh yeganlar. Eri borlar degan. Erini mashinasining orqasida turib ko'zini o'ynatadi. Eri o'tiribdi rolida. Akasini ko'rsangiz futbolkasi yorilib ketadi deydi. Zalga kirib tosh ko'taraveradi. Bu bankeni shirgingacha. Sening ni tarbiya qil, yigit san. Openi tarbiya qil.